Usta, bu nimamcha o'g'risiz? Ustani zo'r og'ir bo'ladi-da, Azamat. To'xtada, to'xtada. Prorabku, to'xta. Ye, assalomu alaykum. Azamat, ko'zimni ochganim bilan shu prorabni ko'raman. Yilning eng zo'r prorabi. Shundaymi? Azamat. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Usta bor, shu yil ishlaysizlarmi yo'qmisizlar? Ha, ishlaymiz jo'ra. Biza tramoga yaqin ishlaymizda, yomg'ircha ko'p bo'ladi. Biz o'zi ishlash uchun tug'ilganku biz. Shundaymi? Ha, bo'lmasa ishni boshladik usta bor. Jo'rajon, ish boshlashdan oldin bir договорcha qila olmasak bo'lmaydi. Mayli, mayli usta bor. Bo'lmasa ishimiz o'xshamayapti, shundaymi? Shundoq. Gapni eshiting. Biza sahar 9 ga ishga kelamiz. 5 ga yig'ishtiramiz. 5 mahal ovqat berasiz. Обед dan keyin ishlaymizmi yo'qmi? Usta, bu uzrda gapingizni oldim. Gapimni berdim, gapir. Berdingizmi? Aka, biz обед dan keyin 2 soat uxlab olamizda. Ana shundan. Обед dan keyin ishlaymizmi yo'qmi, bu o'zimizga bog'liq-da. Fundament, shag'al ishlariga biz ishlamaymiz. Ularga alohida ishchi olib kelasiz, keyin biz ishlaymiz. Xom blok, shlaka bloklar termaymiz. Ular og'ir. Bizaga Eronni g'ishtchasini olib kelasiz, yengilda teraveramiz. Uzrda usta, bu yana gapingizni oldim. Berdim gapimni, gapir. Aka, biza kafel ham teramiz. Yengil ishda kafel ham. Ana shunaqa vaziyat jo'ra. Ye, usta bor, yomon qiziq odamdasiz. O'zi bironta ishingiz bitmagan, hammasi chala. Yana maqtanganingizga o'layman, usta bor. Azamat, ha, bu yomon yerga urib tashlayapti-ku. Mana bu pul, mana bu pul, mana bu штукатурка devor, ha? Ko'r, ko'r, mana, mana. Ko'rib tur. Ha. Ko'rdingmi? Bironta ham зазор i yo'q. Usta bor, sizlar shuvamagan bu devorlar. E? Azamat, biza штукатурка qilgan devorimiz qaysi biri u? Qaysi uy edi u? Usta, bu uy buzilib ketgan. E, buzilib ketdimi u? Zo'r ko'rsatayotgan joyi bor edi, faqat buzilib ketibdi-da, jo'ra. Xullas, Usta, jo'rajon, biza Uzrda gapingizni bo'ldim. Azamat, faqat mani gapimni bo'lyapsan. Gapir, gapir. Yo'q, просто gapingizni bo'ldim, gapiravering. Xullas, jo'ra, bizaga osonroq ish bering. Bo'ldi, sizlarga zo'r oson ish topib qo'yganman. Ko'rsatqani? Dada, ishlasak ishlardik. Soat 11 bo'ldi. Hozir men maktabga ketaman. Jo'ra, bu yerdan uy quramizmi? Nima deysan? Yo, usta bor, o'ttirish kerak. O'ttirish kerakmi? Usta, bu Ha. mani o'tga allergiyam bor. Hali ishlamasdan turib hamma joyim qichyapti. Ye, usta bor. Nima Azamatda endi ko'ti qichib? Ha, allergiyasi bor Azamatni. San ikkita Red Bull chopib kelaylik, biza boshlaymiz. Ke, Azamat. Xolmurod, ke, o'tlarni o'raydik, ke. E, dada, men o'tirmayman. Ko'tar ishtonni. Снаряд!